Qurumboy aka, Sirdaryo viloyatidan qayerdan keldingiz? Yangiyer shahardan. Yangiyerdan, ha? O'zingiz bir halimgina insonga o'xshaysiz. Nima sabab ajrashdingiz ekan, ha? Shunday erkakni ham tashlab ketsa bo'larmikan? Endi taqdir ekanda, ancha yil bo'ldi o'zim yashayman, bir o'z yolg'iz yashayman. Bir o'zingiz. Necha yil yashadingiz xotiningiz bilan? Boshida 12 yil uyqum keyin ketdi o'rda. 12 yil yashadingiz. Birinchi xotin bilan. İkincisi bilan? Uylangan keyin. Uylanmadingiz, ha? 12 yil yashadingiz, necha yoshda uylandingiz? 22 yaşta uylangan edim. 22 yaşta uylangan bo'lsangiz? 34. 35. 35 yildan bir xotinsiz. 35 yoshda ajrashgan. 35 yoshda ajratilgan. Ha, 10 yil yashabdilar. Bittagina sababini ayting, juda ko'p ko'nglingizga tegmayman. Bosh sabab shu, boshda yaxshi edi, keyin men gapirsam tesir gapiradim, kelishmadik-da. Bola bormi? 3ta qiz bir turmushga chiqib ketgan, qizlarim yaxshi. O'zingiz chiqasizmi? Yo'q, shu yerdan borib turdim to'yda. Ha. Shu yerdan chiqdim. Ha, yaxshi. Ota bo'lib turdingiz. Qizlarim kelib turadi, bari yaxshi. Yordam berdingizmi pul mablag'dan? Ha. Yo, sizni topmaydi, puli kam deb ketib qoldimi? Ishlardi, shoferlik qilib ishlardim. Ayda o'sha bo'ldi. Ayolingiz nima ish qilardilar? Bu bansada prachkada ishlardi, kir yuvardi. Bitta o'zingiz yashaysizmi hozir? Juda qiyin-da. 3 xonali domda yashayman. Domda yashaysiz. Ovqat o'zingiz qilasiz, kir o'zingiz yuvasiz. To'g'ri. Bitta gap so'rayman, to'g'risini aytasizmi? Ha. Sigaret chekkanmi yo'qmi? Yo'q, chekmayman. Araq ichgan yo'q demang. 20 yildan oshib ketdi, ichmayman umuman. Ilgari ham uncha-muncha o'tirish ichardim. İçmeyeyim ben şey. Şu ayoliz kayıp keseli kabul kılar mı deyiz? Kabul kılamayın. Kayıp kayıp kemeydi. Neçe ayettim o. Kızlar mıydı? Kendi mayla. Yaşlıkta hataları ötüp gitmedi. Emeğimden gelişmeydi. Kızlar mı ayettim? Yaşamayayım ben deyip deyip şu. Yo, kim bile yaşaydı o ayoliz? Şu özü yaşaydı. Uyan bitti özü. Şu bugün hazı kelişinizden aldın. Şu kimlerizde kim doğrula verdi? Şu üyde özüm. Özüz mü? Turishingiz bo'yicha yaxshi ko'radigan insonlar bor. Qabul qiladi, xudo xolasi. Rahmat. Omin opajon, Karomat opaga bir murojaat qiling, zo'rami ora kelsalar-ya. Karomatxon, bitta o'zingiz yashar ekansiz. Shundoq eringiz yumshoqqina. Umringizni oxirigacha yashab yursangiz bo'lardi. Qurbonboy aka, umringizda bir chumchuq so'yganmisiz? Tovuq so'yganman, xora. U bechorga bir rahmingiz kelgandir-a? Yaxshi odam. Yaxshi insonda, bilasizmi? Ha, haddadan Hoji Murodni juda yaxshi bilamiz. Yaxshi odam, ha? Ana aytadi-yu, insonlarni jonzotlarga bo'lgan mehriga qarab deydi, qilayotgan muomlasiga qarab bu insonni hayot unga qanday munosabatda bo'lganini bilsa bo'ladi-da, Abduqayim aka. Karomatxon, iltimos sizdan. Birinchidan 3ta qizingizni hurmati. Ikkinchidan shu inson yomon inson emas. Bu yoqda qancha qoldi umr? 62 yoshda bulo bo'lsa, ayolingiz necha yoshda? 3 yosh kichkina. Ha, mayli. 59 yoshda siz ekansiz. Umringizni oxirigacha bir-biringizni tushunib yashash vaqt kelgandir. 3 xonali uy bor ekan. Bemalol yashasangiz bo'ladi-ku. Ya, Omin opa, asosiy gap 27 yildan beri shu ayolga sadoqat bilan yashagan erkakni men kam eshitganman. Yarashib qolarmiz. Balki siz eshitgandirsiz. Oxirida mana ochiqdan ochiq aytdim. Albatta. Balki ayolimga qaytib qolar deb yashadim. Buni hamma ham qilmaydi. Ha. 3 marta, 4 marta uylanib ketardi boshqa erkak bo'lganda. Shu 27 yil ahli ayoliga sadoqat bilan yashagan erkakka men o'zim haykal qo'ygan bo'lardim. Mana